assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan ajoyib tez va oson tayyor bo'ladigan taom tayyorlaymiz birinchi bizlarga o'n dona kartoshka kerak bo'ladi albatta buni oillarni katta kichikligiga qarab kam ko'p qilishinglar mumkin hammasini ikkiga bo'lib olamiz kartoshkalarni o'rtalarini sekin o'yib olib tashlaymiz hamma kartoshkamizni shunaqa qilib ichini tozalab olamiz pichoda sekin ehtiyotkorlik bilan ozgina ozgina qayiqchaga o'xshatib uyib olamiz oralariga tuz sepamiz bemaza bo'lib qolmasligi uchun qizib turgan yog'imizda baland olovda tillarang bo'lguncha qovurib olamiz aylantirib turamiz chekkalarini o'rtalarini dietada bo'lganlar qovurmasdan o'ziga tayyorlasha ham mumkin man yana ham mazaliroq bo'lishi uchun kartoshkalarni qovurib oldim kartoshkamizni ichidan qolganlarni yarmini qirg'ichcha mayda tishdan chiqaramiz yarmini boshqa ovqatlarga ishlatiz suvini siqib olib qiymamizga solamiz bu kartoshkani qiyma solamiz to'rt yuz gramm bitta mayda to'g'ralgan piyoz tuz solamiz chesnok qora muruch albatta tuz чеснокi hammasi xohishga qarab bitta tuxum yaxshilab aralashtiramiz qiymamiz tayyor bo'ldi endi idishimizda yuz gramm yog' qoldiramiz kartoshkalarimiz ham tayyor kichkina kichkina zuvalachalar qilib qiymamizdan kartoshkamizni ichiga qo'yib chiqamiz hammasini shunaqa zuvalacha qilib kartoshkani ichiga solib qozonchamizga terib hammasini terib olganimizdan keyin orasiga man sabzi qo'yib chiqdim o'zi sabzi shart emas sabzi yaxshi ko'rganimiz uchun sabzi soldim xohlamaganlar sabzi qo'ymasliklari mumkin bir osh qoshiq tamat solamiz idishga ikkita chesnokni maydalab solamiz tuz soldik bir stakan to'la suv solamiz yaxshilab aralashtirib chekkalaridan tamatni suvimizni quyib chiqamiz endi gazga qo'yib qaynab chiqqandan keyin qopqog'ini yopib 40 minut past olovda dimlaymiz mana 40 minutdan keyin pishib chiqdi tayyor ovqatimiz likopchamizga solib xohlagancha bezatib dasturxonga tortishingiz mumkin juda ham mazali taom bo'ladi kamchilik oilalarga juda ham qo'l keladi ustiga suvlardan, soslardan solib chiqamiz sousi bilan juda ham mazali bo'ladi ustiga ko'katlar sepib dasturxonga tortamiz yoqimli ishtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar